17 paralimpiya o'yinlarida para yengil atletikachilarimiz ketma-ket medallarga ega chiqishmoqda. Bu safar yadro uloqtirish bahslarida ishtirok etgan hamyurtimiz Bobur Omonov F41 klassda yana bir bor tengsiz ekanligini isbotlab qo'ydi. Omonov 14.32 metr natija bilan Tokioda o'zi tomonidan o'rnatilgan paralimpiya o'yinlarining rekordini yangiladi. Vatandoshimizga natija bo'yicha nisbatan yaqin kelgan germaniyalik Niko Kappel esa 13.73 metr natija bilan kumush medalga sazovor bo'ldi. Kuchli uchlikni 11.66 metr natija bilan Xitoy terma jamoasi a'zosi Huan Zun yakunlab berdi. Qayd etish kerak, Bobur Omonovni qo'llab-quvvatlash uchun Stade de France arenasiga tashrif buyurgan O'zbekiston fan klubi mezbonlarni ham o'ziga chorlab, ham yurtimizga yanada motivatsiya berib turdi. Avvalambor muhtaram prezidentimizga katta rahmat. Biz paralimpiya sportchilari uchun ham shunaqa sharoitlar yaratib berayotganiga, mana sharoitlar orqasida mana bugun mana Parijda paralimpiya o'yinlarida o'zim yo'nalishimda yana bir marta oltin medalni qo'lga kiritib, 2 karra paralimpiya chempioni bo'lib, o'tgan safargi qo'ygan rekordimni bu safar ham yana 30 santimetrga yangilab, o'zimni rekordimni yangiladim. Kelgusida mana 2028 bo'lib o'tadigan Amerikada ham oltin medalni qo'lga kiritib, yurtimiz bayrog'ini osmonlarga ko'tarishga harakat qilamiz. E'tiborli jihati, Bobur Omonov Tokioda paralimpiya o'yinlarida ham chempionlikni qo'lga kiritgan sportchimizni 2 karra g'oliblik bilan tabriklaymiz.